Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Bugun Sharqon BXMimiz 16 may uchrashuv kuni ekan, tadbirkorlar bilan. Biz kichik biznes bo'limi xodimlari shu tadbirkorlarimizga bankdagi yangiliklarni aytib o'tamiz. Uchrashuv qilib tadbirkorlarga mana birinchi o'rinda ayollar opamiz kelibdi. Uchrashuv nimaga? Hamroh kreditimiz chiqdi ayollarga 100 milliongacha garovsiz. Agar uskuna sotib olaman, misol tikuvchilik qilaman desangiz, uskuna sotib olishga 6 yil muddatga bo'ladi. Misol tikuvchilikni tushuntirib ketsam, tikuvchilikning materialiga desangiz 2 yil muddatga bo'ladi, 21% dan ekan. Bu garovsiz 100 milliongacha. Bundan keyin mana tadbirkorlarimiz, mana akamiz Bo'g'olti, mana ko'p firmalar Bo'g'olti, sizga yana bitta nima, yangi hisob raqam ochilsa mijozlar 6 oygacha debet aylanmamiz 0 olinmaydi. Keyin yana masofadan boshqarish nimalar, masalan, internet banking, mobil banking bular 0% dan bank usuliga oladi. Ancha boshqa banklarga nisbatan kam foiz. Endi yana tadbirkorlarga nimamiz? Qo'shimcha yana yangi valyutli kreditlarimiz chiqdi. Mana YTTlarga 30 ming dollargacha, bu AQSh dollarida hamda yevroda beriladi bu kreditimiz. 12% AQSh dollarida beriladi. 11% yevroda beriladi. Endi yuridiklarga, MCC korxonalarga 250 ming dollargacha beriladi. Bu kreditimiz maqsadsiz hisoblanadi. Faqat shu garovga qo'yib beriladi shu. Yana undan keyingi kreditimiz 312 prezident parti 312 100 milliongacha garovsiz bu kreditimiz ham. Bu ham muddati 6 yilgacha uskuna sotib olishga xomashyo uchun 2 yil muddatga beriladi. Imtiyozli davrlari xomashyo uskuna uchun 3 yil muddatga 36 oy. Aylanmaga bo'ladigan bo'lsa 2 yil muddatga beriladi. Agar savollar bo'lsa, tushunmagan nimalar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. O'sha hozir valyuta orqali kredit berilyapti dedingiz, yevro yoki dollarda dedingiz. Dollar. Uni foizi ham bir xilmi? Uni foizi dollarda bir xil. YTT ikkalasiga ham bir xil. YTTlarga 30 ming dollargacha. Yuridik firmalarga 250 ming dollar. 12% AQSh dollarida. Yevroda bo'lsa 11%. Garov talab qilinadi. Bunga garov talab qilinadi. Ko'chmas mulklar, anaqa 5 yildan oshmagan avtomobil, mashinalar shular garov talab qilinadi.